Bu laboratoriyada hamma plastmassaga to'la. Har qalay egnidagi xalatlarda aniq plastik bor. Hamma kiyimlarimiz ichi xushbo'y hid bilan to'yintirilgan mitti to'pchalarga to'la. Shuning uchun ust boshimizning hidi yaxshi. Bu plastik to'pchalar tabiatga sizib chiqqach, u yerda o'nlab yillar qolishi mumkin. Lekin ularni xavfsizroq narsadan tayyorlasak bo'lmasmikan? Masalan, no'xatdan. Mana bu kompaniya o'simlik oqsilidan yaratgan material kosmetika mahsulotlari va kir yuvganda matoni yumshatuvchi suyuqliklarda bo'ladigan mikrokapsulalar, ya'ni bir marta ishlatiluvchi plastmassa o'rnini bosishi mumkin. Hozirda mikrokapsulalar tarkibida okeanda uzoq vaqt parchalanmay qoladigan plastmassa bor. Bizning oqsildan qilingan kapsulalarimizni esa baliqlar yeya oladi. Bu jarayon mukammallashishiga 15 yil kerak bo'ldi. Bu yerda no'xatdan foydalanilyapti, lekin boshqa ko'p yetishtiriluvchi o'simliklar, masalan, kartoshkadan ham foydalanish mumkin. Olingan suyuqlikdan plastik varaqlar yasaladi. Qoplama pechkada quritilgandan keyin u chiroyli yupqa pardaga aylanadi va undan qo'lingizdagi olmadagidek yorliqchani yasash mumkin. Demak, u xuddi plastik yorliqchadek va uni yesam bo'ladi. Ha, u 100% no'xat oqsili. Juda yaxshi. Kamera oldida olmani chiroyli yeyish oson emas. Idish yuvadigan tabletkalar, sendvich qutilari, shirinlik xaltachalari hammasi bir necha kunda parchalanadigan oqsildan yasalgan. Bir muammoni hal qilaman deb boshqasini paydo qilmayapsizmi? Fermerlar faqat plastmassa uchun no'xat yetishtirib, oziq-ovqatimiz kamayib ketsa-chi? Qishloq xo'jaligida shundoq ham ko'p mahsulotlar narxi pastligi yoki boshqa sabab bilan yerga qayta ko'mib yuboriladi va zoya ketadi. Lekin ularni sotib mana shunday material ishlab chiqarish mumkin. Bir martalik plastmassani qazilma boyliklardan qilish shart emas. Atigi 1-2 daqiqa ishlatiladigan narsani neftdan yasash o'zi juda noto'g'ri. Har bir oila har hafta 14 million ta mitti plastik to'pchalarni kanalizatsiyaga chiqarar ekan. Ba'zi davlatlar ularni hatto man qilishmoqchi. Endi bu tabiat uchun zararli plastmassaning o'rnini no'xatdan qilingan material bosishi mumkin.